Роскошный мощный ko'ylaklarimiz 99 mingdan, to'g'ri eshitdinglar. Faqatgina bitta sharti bor, bizga obuna bo'lgan bo'lishinglar shart. Ikki xil modelda bu ko'ylaklarimiz bor, qizim, man sizga ko'rsataman. Bitta modelimizda mana shunaqa keng, to'la to'kis, qomatni umuman bilintirmay turadi. Ikkinchi modelimizda enida shunaqa shirinchigina bo'lib turadi. Bu ko'ylaklarimizni materiali Prada, qizlar, super sifatda, вообще zo'r, qizlar, четкий качество da ishlangan, keng, to'la to'kis, materiali ayva sotib qilingan. Даже bo'yi baland qizlarimizga ham bemalol to'g'ri keladi. Bu ko'ylaklarimizni hammasiga butun O'zbekiston bo'ylab доставка xizmatlarimiz mavjud. Faqatgina bizga obuna bo'lib qo'ygan bo'lishingiz kerak. Xo'p, mana bunaqa keng modelimizni 58 razmergacha to'g'ri keladi. A enindagi modelimiz bo'lsa 52 razmergacha to'g'ri keladi. Yarashibdi yangi ro'moling, yarashibdi yuzdagi xoling, yana ortibdi chiroying. Yarashibdi yangi ro'moling, yarashibdi yuzdagi xoling, yana ortibdi chiroying. Oh, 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 oh. Bizga obuna bo'lib, tez заказ berishga ulgurib qolinglar. Manzil bilan tushuntirib o'taman. Beruniy metro, shundan mo'ljalimiz Foyda to'yxona. Hammanglarni kutib qolaman. 99 ming скидка mizga ulgurib qolinglar. O'zgaribdi ko'zlar rangi, qo'shimcha kipriklar jangi. Tushimmi yo o'ngimmi bu? Bir ko'rishda qoldim gangib. Yaltiraydi ko'zlari munchoq, yarashibdi yangi taqinchoq. Ko'ylaklari buncha uzun, yorimmi bu yoki qo'ng'irchoq?